Kelin, mani allergiyadan o'ldirmoqchimisan? Bo'lmaydi. Mana shu yerda ham qolib ketdi-yu, kelin. Yo'q, bo'lmaydi, Zulapa. Qaynonam mani xit qilib yuboradi. Ha, buni ustida покрытия si bor, chang yig'maydi. Qaynonamga gorizontal joy bo'lsa bo'ldi. Yo'q joydan chang topib beradilar. A, ko'cha changini o'tkazmaydigan setkani qo'yib ber. Bizada hattoki gulli changini ushlab qoladigan setkalar ham bor. Voy, etdim. Changni tutoladigan mayda setka bo'lmaydi, dedi. A, materiali shunaqa xususiyatga ega demadingmi? Qaynonamni o'rtoqlari havo o'tkazmaydi bu deb aytishdi. Chang o'tarkani havo o'tmas ekanmi? Allergiyalari nimadan o'zi? Mandan ekan. Qaynonam boshqa qiz topdi. Eri manga uylandi. Shu uchun mani yoqtirmaydi. Qani, yuribchi bu yoqqa. Mana qara. Barmoq yetadigan chang turadigan joyi yo'q buni. Voy, matosi maxsus, anu пылеотталкивающийся. Пылеотталкивающий. Ha, o'shada, o'sha, mana shunaqa. Mana buni hammasi alohida. Xohlagan joyingdan kirib ketaverasan ana. Xohlasang bittasini olasan, стиралка ga tiqib olasan, yuvasan, toza bo'ladi. Arzonga o'xshamaydi, Zulapa. Sanga arzoni kerakmi, yaxshisi kerakmi? Скидка qilib berarsiz. Yo'q, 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 yo'q. Bunga скидка, скидка yo'q.